14x kvadrat plus 7x taqsim 14x. Mana shu ifodani, ya'ni ratsional ifodani, algebraik kasrni qisqartirishimiz kerak. Shunday qisqartirishimiz kerakki, ya'ni qisqartirishni shunday amalga oshirishimiz kerakki, shunday shartlarni kiritishimiz kerakki, qisqartirganimizdan keyingi ifoda mana bu ifodaga teng kuchli bo'lishi kerak, ya'ni bir xilda bo'lishi kerak. Nima uchun unday deyapman? Hozir mana bu yerda qisqartirishlarni amalga oshirganimizdan keyin mana bu x qisqarib ketishi, yo'qolib ketishi mumkin. Lekin qisqartirishdan avval mana ko'rinib turibdiki, x ning o'rniga 0 qo'yishimiz mumkin emas. Chunki x larning o'rniga 0 qo'ysak, 0 taqsim 0 ifoda hosil bo'lib qoladi. Mahrajda 0 bo'lishi mumkin emas. Ana shuning uchun biz qisqartirishning oxirida shart kiritib qo'yamiz. Istasak boshida yo'q, mana x 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Endi qisqartirishni qanday amalga oshiramiz? Ko'paytuvchilarga ajratish orqali amalga oshiramiz. Mana bu 14x kvadrat plus 7x dagi umumiy ko'paytuvchi 7x hisoblanadi. 14x kvadratni quyidagicha yozishimiz mumkin. 7x ko'paytirilgan 2x ko'rinishida yozishimiz mumkin, chunki 7 kara 2 14, x ni x ga ko'paytiramiz, x kvadrat hosil bo'ladi plus 7x ko'paytirilgan 1 desak ham bo'ladi. 1 ni yozish shart emas. 1 ni yozib qo'ydim, qavsdan tashqariga chiqarganimizda yanada tushunarliroq bo'lishi uchun. Taqsim. Mahrajda 14x ni ham 7x ko'paytirilgan 2 ko'rinishda yozaman. Ya'ni 14 ni ham, mana bu yerdagi 14 ni ham 7 kara 2 deb yozdim. Faqatgina x ning birgina o'zi. So'ngra kasrning suratidan endi qavsdan tashqariga nimani chiqaramiz? 7x larni olib chiqamiz. Birdaniga amalga oshirishimiz ham mumkin edi. Bu yerda men maydalab yozdim. 7x larni qavsdan tashqariga chiqarib yuborsak, qavsning ichida 2x plus 1 hosil bo'ladi. Taqsim 7x ko'paytirilgan 2. Ana endi surat va mahrajlardagi bir xil ko'paytuvchilarni, ya'ni 7x larni qisqartirib yuborsak, bizda eng oxirida 2x plus 1 taqsim 2 qoladi. Buni ham yozishimiz mumkin. Alohida ikkita kasrning yig'indisi shaklida, ya'ni mana bu kasr va mana bu kasrning yig'indisi shaklida yozsak, 2 bilan 2 qisqarib ketib, x plus 1 taqsim 2 qoladi. Bu yerda, ya'ni mana bu yoki bu ifodada x larning o'rniga xohlagan sonimizni qo'yishimiz mumkin. Lekin bu yerda unday emas edi. Chunki mahrajda 0 bo'lish ehtimoli bor. Mana bu yerda 14 ko'paytirilgan x bor. Shuning uchun oxirida, ya'ni qisqartirishlardan so'ng biz shart kiritib qo'yamiz. X ning o'rniga qo'yishimiz mumkin emas 0 ni. Ana shundagina mana bu ifoda bilan, ya'ni x plus 1 taqsim 2 ifoda bilan shartni hisobga olgan holda mana bu ifoda bir-biriga teng kuchli bo'ladi. Aks holda shartni kiritmasak, bu yerda x ning o'rniga har qanday sonni qo'yishimiz mumkin, bu yerda esa mumkin emas, teng kuchli bo'lmay qoladi. Keyingi namunani, keyingi misolni yozamiz. 17z kub plus 17z kvadrat taqsim 34z kub 34z kub minus 51 z kvadrat. Bu yerda ham xuddi mana bu yerdagi amallarni bajaramiz. Surat va mahrajni ko'paytuvchilarga ajratamiz va algebraik jihatdan bir xil ifoda hosil bo'lishi uchun qisqartirganimizdan so'ng mana bunga o'xshash shartni ham albatta kiritishimiz kerak. Biz buni avval ko'paytuvchiga ajratib olaylik. So'ngra eng oxirida shartni tekshiramiz. Suratda umumiy ko'paytuvchi mana 17 hamda z kvadrat bor. Ya'ni o'zgaruvchilarning eng kichik darajalisi chiqariladi qavsdan tashqariga. Mana bunda yozib olamiz. 17 z kvadrat ko'paytirilgan z plus 17 ko'paytirilgan mana z kvadrat ko'paytirilgan 1 deb yozamiz mana. Aslida bir shart emas, xuddi mana bu yerdagi kabi effektni olamiz hozir. Taqsim 34 va 51 ning umumiy bo'luvchisi, xususan eng katta umumiy bo'luvchisi 17. 17 z kvadrat ko'paytirilgan 2
z deymiz, chunki 17 ni 2 ga ko'paytirganimizda 34, z kvadratni z ga ko'paytiramiz, z kubni olamiz. Minus 51 ni yozishimiz mumkin. 17 ko'paytirilgan 3 deb faqat mana bu z kvadratni hisobga olamiz endi. 17 z kvadrat ko'paytirilgan 3 ko'rinishida yozamiz. Ana endi qavsdan tashqariga nimalarni chiqaramiz? Suratda 17 z kvadratlarni, ya'ni 17 z kvadrat umumiy ko'paytuvchisini qavsdan tashqariga chiqaramiz. Maxrajda ham 17 z kvadratlar bor. Ana o'shalarni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Shunda suratda 17 z kvadrat qavsning ichida z plus 1 qoladi. Z plus 1 taqsim maxrajda. Maxrajdan ham qavsdan tashqariga 17 z kvadratlarni chiqarib yuboramiz. Qavsning ichida 2 z minus 3 qoladi. 2 z minus 3. Endi surat va maxrajlardagi bir xil ko'paytuvchilarni qisqartirib yuboramiz va natijada eng oxirida z plus 1 taqsim 2 z minus 3 qoladi. Endi shartlarga to'xtalamiz. Qanday shartlarni kiritishimiz kerak? 17 z kvadratlarni qisqartirib yubordik, yo'qolib ketdi. Demak, bu yerda hozir z ning o'rniga 0 qo'yishimiz mumkin edi, ana o'sha imkoniyat yo'qolib qoldi. Biz kiritib yozib qo'yamiz. Z ning qiymati 0 ga teng bo'lmaslik sharti bilan mana bu ifoda bu ifodaga teng, kuchli yoki ekvivalent bo'ladi qisqarganidan so'ng. Chunki z larning o'rniga 0 larni qo'yganimizda 0 taqsim 0 ifoda hosil bo'lib qoladi, bu mumkin emas. Undan tashqari aslida z ning o'rniga yana boshqa qiymatni ham qo'ymaslik kerak. Uning uchun mana bu 2z minus 3 ni 0 ga teng emas deymiz. Bu yerda har ikki tarafga 3 larni qo'shib yuborsak 2z teng emas 3 ga. Endi 2 ga bo'lib yuboramiz. Z teng emas 3 taqsim 2 ga. Mana buning oldiga yozib ham qo'yishimiz mumkin edi. Z teng emas 3 taqsim 2 ga deb. Chunki 3 taqsim 2 ni qo'yganimizda ham maxraj 0 bo'lib ketadi. Lekin mana buning o'zi yetarli. Ya'ni mana bu ifoda, mana bu shartni hisobga olgan holda, ya'ni bu ifoda bu shartni hisobga olgan holda mana bu dastlabki berilgan ifodaga teng yoki teng kuchli hisoblanadi. Z teng emas 3 taqsim 2 ni yozmasligimiz mumkin, chunki mana bu yerda o'zi shundoq ham ko'rinib turibdi. Z ning 3 taqsim 2 ga teng bo'lmasligi. Chunki 2 ni 1.5 ga ko'paytirsak, 3, 3 dan 3 ni ayirsak 0 bo'lib qoladi. Bu shundoq ham ko'rinib turibdi, shuning uchun yozish shart emas.